Zamonlardan zamonlarga o'tar ekan afsona. Yolg'izgina o'g'ilga boqim ekan bir ona. Yigit jafokash ekan, tinmas ekan hech qachon. Kunlardan bir kun go'zal o't solibdi qalbiga. Quloq sol, shartim og'ir, shuni bajo qilasan, onangni yuragini menga olib kelasan. Yigit bo'lib parishon, nochor yo'lga tushibdi. Yo'ldan tutib bir jayron so'ribdi yuragin. Qiz oldiga bosh olib keltiribdi yurakni. Qiz baqirib beribdi: "Ket, keltirmasang onangni yuragini, men uchun keragini." Yigit borib uyiga o'ldiribdi onasin, to'ldiribdi qon bilan o'zi o'sgan kulbasin. Qo'lda yurak ketarkan, yiqilibdi yo'lakka, turtinib to'ngalakka. Yo'lda yotgan yurakka til kiribdi shu onda. Yomon yiqilmadingmi jon bolam, qaraginchi lat yedimi yetbesing. Yurak so'zin eshitib, tosh bo'lib qotib qoldi. Hech yerga borolmayin shu yerda yotib qoldi. Do'stlarim, bu she'rni aylangiz yod, dunyoda tug'ilmasin shundayin zot. Assalomu alaykum, do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'lsangiz, bundan juda xursand bo'lamiz. Bilasizlar, bu biz uchun juda muhim. Video haqida o'z fikrlaringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Bizni yana tomosha qilayotganingiz uchun katta rahmat.